Azizlar, o'qituvchi va murabbiylar kuniga bag'ishlangan bayram dasturimiz davom etadi. Albatta, ko'tarinki kayfiyatda mehmonlarimiz, navbatdagi mehmonimizga ham bayram munosabati bilan go'zal guldastamizni taqdim etib qo'yasiz. Bu karama opa, bu oila hayotlari dasturi ijodkorlaridan. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Go'zal ayollarga mana shunday go'zal guldastalar va Shuhratga o'xshagan go'zal yigitlar berishsa yana ham yarashadi, shundaymi? Juda ham. Albatta, aziz teletomoshabinlar, o'zingizga ma'lum, kechagina bir guruh o'qituvchi va murabbiylar yuksak davlat mukofotlari bilan taqdirlandilar. Ular orasida bizning navbatdagi mehmonimiz Toshkent shahridagi Yojuv texnika instituti o'qituvchisi, qator darsliklar muallifi, pedagogika fanlari nomzodi dotsent Mukarrama Berdiyeva ham borlar. Sizni tabriklaymiz, bayram muborak bo'lsin. Studiyamizda ko'rib turganimizdan xursandmiz, mana ko'rib turibmiz. Kayfiyatlar ham bayramona. Albatta, chunki bugungi bayram sizga ikki karra bayram desak mubolag'a bo'lmas. Mana shunday mukofot demak o'ziga xos bir his tuyg'ularni uyg'otadi. Shunday emasmi? Albatta, kattakon rahmat tabriklar uchun. Kecha men boshqa o'sha ustozlar qatorida davlat mukofotiga sazovor bo'ldim. Bu men uchun xushaloq bayram, chunki ustoz va murabbiylar kuni arafasida men shunday katta yuksak unvonga, yuksak mukofotga sazovor bo'lish men uchun katta baxt. Bir narsani aytmoqchi edim, agar inson mana qayerda ishlashdan qat'iy nazar, nima bilan shug'ullanishdan qat'iy nazar, baribir o'zini mehnatini qadrlanishini, unga baho berilishini ich-ichidan xohlaydi va kutadi. Kimdir aytadi, kutilmagan holat edi deb. Lekin siz bunga ishonmaysiz. Men bunga ishonmayman, chunki mana salkam 35 yillik pedagogik faoliyatim sarhisobi deb o'ylayman, mana shu berilgan yuksak mukofot va mani faoliyatimga, ishimga berilgan real e'tibor va real baho. Endi bu davlat mukofotini menga berilishi bu nafaqat menga, balki mana shu men faoliyat yuritayotgan o'sha Toshkent shahridagi Yojuv texnika institutiga, uning ahl jamoasiga, mana jonajon rus tili kafedramga bildirilgan ishonch va e'tibor deb o'ylayman va bundan juda ham bag'oyat xursandman. Ko'ram apa, mana shu o'quv qo'llanmalarini, darsliklarni muallifi ekansiz. Albatta, mana shunaqangi ishlaringizga omadlar tilaymiz. Sizni yana bir bor barcha o'quvchilaringiz nomidan, shaxsan o'zimiz nomimizdan ham bugungi kasb bayrami bilan muborakbod etamiz. Rahmat. Xormay, charchamay elimizni xizmatida albatta. O'qituvchi bo'lganingiz uchun taqdiringizdan minnatdormisiz? Ming karra minnatdorman, chunki men o'qituvchilar oilasida tug'ilganman. Mana onamlar boshlang'ich sinf o'qituvchisi bo'lib, bitta maktabda 45 yil faoliyat yuritganlar va respublikada xizmat ko'rsatgan o'qituvchi unvoniga ega bo'lganlar. O'shaning uchun men o'sha oila sharoitida tarbiya olgan paytimda maktabda o'sha menga ta'lim tarbiya bergan o'qituvchilarim na o'g'itlari asosida men shu o'qituvchilik kasbiga mehr qo'ygandim va oldindan bolalikdan bilardimki men ham o'qituvchi bo'laman deb. Mana qaynona oyijonim ham mana shu maktabgacha ta'lim muassasasida bir qancha yillar, uzoq yillar ishlab mana nafaqaga chiqqan ayollar, mana shu fursatdan foydalanib sizlarni ruxsatinglar bilan tabriklasam bo'ladi. Juda yaxshi bo'lardi. Fursatdan foydalanib barcha yurtdoshlarimizni, mana shu fidoi kasb egalarini bugungi bayram, ustoz va murabbiylar kuni. Bundan tashqari menga ta'lim tarbiya bergan hayot bo'lsalar hozir mening ustozlarim, aziz onajonim, qaynona oyijonlarim hamda men faoliyat yuritayotgan hozir Yojuv texnika institutini ahl jamoasini mana shu ustoz va murabbiylar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Barchangizga sihat salomatlik, baxt va omad,
xonadoningizga tinchlik, xotirjamlik va fayz barakot tilab qolaman. Salomat bo'ling. Tilaklaringiz o'zingizga va yaqinlaringizga ham hamroh bo'lsin. O'ylaymizki, mana shunday mukofotlar hali sizning faoliyatingizda juda ham ko'p bo'ladi. Studiyamizda xush ko'rdik.